Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugun 21 fevral 2026-yil, Hazorasp go'sht bozorimiz оптом da narx navolar bir yandan ko'rsatib o'tamiz. Videomizni boshlanishi mehr ko'zlardan boshlanadi. Bu Tillayev Odilbek degan ermashliklar so'rab tuning videoga chiqadilar. Tillayev Odilbek topilmadi. Bu bo'lishi kerak Hazaris, Leningrad 4 brigada deb yazilgan adreslari bor. Tillayev Odilbek. Bu Karvak tarafiga to'g'ri keladi. Donag'allar bo'lsa telefon bilan kommentariya yozib beringlar. Bir yandan ko'rib o'tirasiz, hozir Buruch bozori narx navolarni ko'rsatib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, bugun bozorimizda yuk ko'p tushgani yo'q. Normal tushgan, basa-bas savdo yo'q, tortib turgani yo'q, to'g'risi, tortmay turibdi, to'g'risi. O nega gap kerak? Lekin bozorimizda 500 guliston so'raydi klientimiz, shu 500 guliston topmadim, ey. Mana 500 deb olaman desam, oqroq ko'rsa dedim. 8000 beraman dedi. Shundan 7,5 bir kalla urib so'radim, bermay turibdi. Separat o'tgan dena ekan. Hurmatli obunachilar, ina bu дробилка deydigan vajimiz. Buni sho'la, mastava, голубцы ga ishlatasizlar. 3700 so'mdan berib turibdi ina. Bunga 8000 o'mlik 10 minglik nani sho'laga nega zayatmagan, lekin mastava, sho'la bunishdan pishgandan yaxshi bo'lib pishadi bu vajdan, mazali bo'lib pishadi. O'zlarimiz bozorda yuribmiz, shuni ishlatib yuribmiz. To'g'risi. Arzon variant ham mazali bo'lib pishadi. Ushoqdan vaj olaman degan fikr bo'lmasin kallalaringizda. Shundan mazali bo'lib pishadi. Голубцы niki ham zo'r chiqadi, sho'lasi ham, osh ham zo'r chiqadi shuni. Hurmatli obunachilar, qiziq ko'ringlar, pishirib ko'ringlar. Assalomu alaykum, yo Zafarboy, yaxshimi? Sog'lig'ing yaxshimi? Yo'ling bilan necha bozor ne gap bu? Ha, tuz senda bugun, bemalol shoshilmay olib tursan-da. Ha? To'rtta tuz ham senda bugun. Bular yo'q narsaga потолок urib o'tiribdi. Savdo qildingmi? Oldingmi guruchlarni нормальный? Нормальный bo'ldi, ha. Nechi pul olding lazer zo'rini? Hozir zo'ri 11 minggacha bo'ldi. Zo'ri. Alangalar Alanga ham shu narxda, ziyodroq ham даже. 10 ming, 11 ming, 11 ming 200 gacha bo'ldi. Zo'ri. Shu narsalar. Bo'ladi. Unda ham Guliston oldingmi? Uch Guliston men topolmadim zo'rini. 7200 dan olindi, unda ham Birinchi sort, uch emas, ha? Bo'ladi, yaxshi yo'ling bo'lsin, bozoringni bersin. Savdolarga omad hammaga. Charchamang, sizlarga ham, sizlarga ham omad, baraka bersin. Rahmat, sog' bo'linglar. Charchamanglar. Mana necha so'm aytdingiz? Assalomu alaykum. Necha so'm deding? 7200. 7200 bozor so'radimi bir narsa qara? 7 so'rab turibdi. 7 quyoshda chiroyli kun turibdi. 7 ben ne qo'lingizni siltaysiz buni? Videoga tushmasakmi siz? Ina buni tushiring. Ina biz obunachilar ina. Bugun bozorning shashti yo'q, bo'lmasa ish bolalar paraxat o'tirmaydi dedi. Xona bilan yugurib yotadi dedi. Ko'rsatayina. Oyog'i pishgan tovuq dedi. Bugun savdo yo'q. Kam bir tushsam basa emas. Qana. 6,5 dedi. Доставка si ichida. Xorazm milliy bo'yicha o'yna deydi O'zbekiston. Xorazm O'zbekiston любой точка sidan 6,5 mingdan доставка bor. O'zi kelib bo'lsa 5,5. Ine o'zi kelib bo'lsa 5,5 ming. Скидка. Aha. Aksiyada, aksiya deydi, aksiya narxda turibdi ina hurmatli obunachilar. Ina bu Gulistonimizni ko'ringlar. Ina bu 4,5 minglik ham bor ina. Hangisi 3,5? O'zi kelib. Yo'q, yolg'on ma'lumot bermang. 4,5 mi bu ina bu? Men bilmam, men bir Kimki bu? 5,5 ming. O'zi kamashama ya 3 mingdan bir uch bor deydi, bir ikki blogerlar bor 3 mingdan. Qarang, qarang aqina, ko'rsating aqina. Bu To'g'ri, 5,5. u yog'langan, bu yog'lanma. 4,5. Men birisi meni 5,5 bo'ldi. 3,5. Bular necha so'mlik ina bular? Ish ikkisini. Kim kim bu ey? Bundan bir qismi Eksen hatta, eksen. Ramazon oyi uchun aksiya. 5,5 deb o'tirdi. 5,5 aytib turibdi. So'radimi bozor? Bozor so'ramadi. Buni ne? Gulistoncha dedingizlar. Mana 7 deb o'tiribmiz, shu 67 lar berjakmiz. 6700. Shu 5,5 ketdi. Ina so'ralgan ham, sotilgan ham. Nukusni sotdi. Necha berdingiz Nukusni? Nukus 2 tonnani nedan? 63 sotildi. 6300 mi? Ha. Yaxshi sara Nukus. Ha, yaxshi edi Nukus. Yaxshi bo'ladi yo'llar olsun. Ekan bu. Buni azonda 10 deb o'tiradi. Hozir 9ga tushdi o'xshaydi. Ha? Bu ikkinchi sort elangamiz hurmatli obunachilar. Bozor 88 87 oladi buni. Azonda 10 devadi, qayt bitta shashting qaytsin dedim. Baribir oxiri bozor 9 ga tushdi. Egasi yo'q ah bedam hozir gitdi ana ona. Yaxshi yo'llarda bo'lasiz. Assalomu alaykum. Ina hurmatli obunachilar, ina lazer. Qaysisini aytyapsiz? Necha so'm deding buni? Necha bu? Yarim berdik buni yana. Lazer 9,5 ming so'm. Ming so'm berildi. 10 600 dan berdi. Xo'sh, ina bu lazer 10 600 so'm. Erta pishadi, shu ovqati pishgan, ovqati bolam. Bu aylangan necha so'm? Yo'q, hidi pidi yo'q. Shu yuklarga qiziqsangiz shu ukamizda telefon nomeri qoldiradi. Telefon nomerini qoldir. 203 77 33. Hurmatli obunachilar, shu alanga lazer telefon jo'natib beradi, pulni o'tirasizlar, kaskos. Yaxshi yo'lim olasiz. Hurmatli obunachilar, bozorimizda yuk ko'p tushmaydi, bozor tortib ham yotgan joyi yo'q. Qarang, necha so'm bu yoshili? Puli. Puli 10,5 deb turibman. Azonda dim 11 yaxshi ishlaymiz bu. Bor ekan yaxshi joy. Yaxshi narsa bor axir. Necha yil olasiz? Hammasini olaman. 10 000 ichida olaman. Fedaga yo'q. Fedaga nega yo'llab ular necha sotmas ular? Necha so'm dedingiz bu Guliston? Buni necha so'm bering buni? Sizlar ham qarasangizlar separatli qo'ysangiz bo'ladi. Bormi qo'ydingizmi? Ha? Lekin elak bor. Separat yo'q. Qaysi qarasada u sizniki? Ha? Kimni qarasi u? Kazbekjon, ine tegirmondan chiqqan burishlar turibdi. Bu yerda ne bo'lib turibdi bu yerda? Separat, elak, shuni qo'ying. Bo'lmasa dekanlarga aytamiz, boshqa qaraslar boradi lekin. Kazbekjon, mahkam bo'ling. Separat qo'ying endi, bo'lmaydi bo'lmasa. Burishlarni qarasi var deb so'rayapman turibdilar bularga. Ine. Hamma separatga o'tib ketdi hozir. Kazbekjon birini qo'yasiz endi, ilojingiz yo'q. Bozorning shashti shu. Qarasini zo'r chiqarib turibdi. Gap tapadan emas, lekin ina shu vaji uchun bular sal netib o'tiribdi. Qarasini chiqarishdan gap yo'q, lekin ina shunchaki bir yerda ina shunchakilarni separat qo'ymasangiz bo'lmaydi Kazbekjon ina. Guliston zo'r nekka, lekin ina qarasini chiqarishdan gap yo'q. Lekin ina shularni cho'plab berish kerak. Bozor hozir separat elaka o'rgatib bo'ldi bu hankorlarni, iloji yo'q. Siz ham qo'ymasangiz bo'lmaydi. Qara bu elanga neda chiqqan ekan bu? Kerashota chiqdi. Kerashotda. Separat bor bunda, he, kerashotlarda. Separat bor ina. Bunda qarakura yo'q ina. Separatda o'tgan elanga. Pul necha so'm dedingizlar? 11,5 ina. Separatda o'tirganlar 11,5 aytib o'tiribdi. Xo'sh. Bozor necha so'radi? U yarim so'radimi? Kim keldi bu? Mirzakanki. Mirza buncha bo'lsa beracaksan. Ey. 11 olsa beraman deydi. Müşşalanga. Tamam, birinchi sort bu olib ishlamagan bo'lmaydi. 11,5. Bizni obunachilardan birisi geldi yine. Rossiyada Musofirda edi. Musofirdagilar hammangizga salom. Ish ukamiz ham shondan gel. Neda xizmat etib kelding? Ha? Neda ana. Ulan like basıp abone olup turadi dedi. Ahir geldi bu Buruş Pazar dedi. Bayram yine şöyle geldi bu yine. Aha şöyle geldi. Yaxşı. Musofirdagilar hammangizga salom. Kasbkorlaringizga bereket. O'ynab kulib dolib toshib gelmek nasib etsin hammangizga. Xo'sh, bu necha so'm deding buni? 7,5. Hı. Bunu devir gelgenden bozorda görmeyin. Bulara qo'shilib, bulardan maslahat olding o'zi 7,5 necha bo'lsa beracaksan bunu? 7 beraman. Hı, bo'ladi, yaxshi yo'ling bo'lsin. Ina busi ne? Buni 9 beraman. Buni 9. Elangi, o'rtacha elangi. Yaxshi yo'ling bo'lsin. Xo'sh, hurmatli obunachilar, bugungi bozorimiz shashtidan bir ozgina ma'lumot berang bozor ko'zida gap. Yuk ko'p tushgani yo'q. Basabas savdo yo'q, basabas savdo yo'q. Shundan 3 yil oldin necha so'm savdo bo'ldi? 12 300 oldilar. Xo'sh, elangani ko'rdingizmi? Elanga 11 oldilar, 11 300 oldilar. Aha, aha. Hurmatli obunachilar, 3 yil oldin 12 300, 3 elanga 11,5, 11 300 savdo bo'lib turibdi. Xo'sh, lekin 11,5, 11 300 degan bilan 7 000 dan ham elanga bor. 12 300 degan bilan 9 dan ham lazer bor. Guliston zo'ri 83 bo'lib turibdi. Lekin 6000 dan ham Guliston bor, hurmatli obunachilar. Yuk basa-basa emas, yukimiz kam tushib turibdi. Ovoz siyirib ketib turganlar ilayalag'ani olar dedik, yo'q bo'lmaydi savdo so'z. Lekin 3 Guliston kamlik etib turibdi, hurmatli obunachilar, bozorimizda. Ha? Zo'ri. Ava, elektrikni zo'r va tushmay turibdi. Ya asli yo'qmi, yo bor, va kam turibmi? 3 Guliston 83 olsam olacakmiz, lekin dena elangani bosib turadigan Guliston kerak. Sog' olasizlar, obuna urib, laykni bosib qo'ymoq yoddan chiqmasin, hurmatli obunachilar. Bakalazak.